Salom do'stlar. Bugungi obzorimiz soat haqida. Ya'ni oddiy soat emas. Bu smart soat Samsung kompaniyasi ishlab chiqargan Samsung Gear S3 fronter soati. Obzor qani ketdik. Do'stlar, bu soat haqida qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, bu soat boshida aytganimdek smart soat. Modeli Samsung Gear S3 fronter. Xo'p, korpusining rangi qora rang, remeshokning rangi ham qora. Android bilan ham, yana iOS bilan ham ulanadi. Xo'p, Android to'ri 3 dan balandroq bo'lishi kerak, iOS lekin farqi yo'q. Xo'p, bunda sensorni upravlять qilsa ham bo'ladi. Chetida ikkita knopkasi bor. Yana chetida keyinroq ko'rsatamiz, dumaloq upravlять qiladigan joyi ham bor. Xo'p, buni displeyi Super AMOLED displey. Keyin sensor bor dedi. Ranglari 11 milliontami rangi bor. Razresheniyasi 360 ga 360 ta piksel. Hop, korpus metaldan ishlangan, suvga chidamli, IP68. Hop, remeshoki silikon remeshok. Razmeri har xil, o'zingiz to'g'rilasanglar bo'ladi, qo'lingizga tushadigan qilib. Hop, buni protsessorning quvvati 1000 MHz. Yadrosi ichida, protsessorning ichida ikkita yadro. Operatsion pamyati, ya'ni joyi 768 MB. Lekin ichida o'zini pamyati. Endi esa qisqacha ko'rib o'tib ketsak, soatlarning qanaqa ishlashini. Mana hali aytayotganimdek, mana bu knop manaqada aylanadigan narsasida mana bunda boshqarsa bo'ladi. Mana audio eshitsa bo'ladi. Hop, mana o'zining programmalari bor. Kalendar, ovqat yeyotganingizni hisoblaydi, mana necha yurganini. Hop, zaryadkasi kam qolibdi. Hozir zaryadga qo'yib ham ko'rsatamiz. Mana pulsi ham o'lchaydi. Pulsga kiramiz. Nima shuni o'lchab yuribdi? Mana ko'ramiz. Yo'q. Mana faqat mana qo'llash o'tiga qo'yib o'lchagin deyapti. Hop, endi o'zini programmalariga kirsak, yana bitta o'zini bu siferblatlari bor, mana. Mana o'ziniki har xillari bor. Mana ko'rayotganingizdek, misol uchun любойni qo'yib turib, mana shuni qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi. Har xil qo'lda qanaqa chiroyli ko'rinsa. Telefonga ulaganda hali yana millionta siferblatlar bo'ladi o'zida. Mana. Endi haligi programmalarga kirsak, mana. Boshqargan yaxshi lekin. Mana telefon ko'rayotganingizdek. Mana botdan telefon qilib bo'lmaydi, lekin telefon bo'layotganda olib gaplashsa bo'ladi. Hali aytganimdek, bunga sim karta tiqib bo'lmaydi. Kontaktlar bor, mana Samsung Health, Pogoda, настройки, muzika, mana напоминание, barometr, kalendar, budilnik, shu qilib. Mana bu yerda Galaxy Store ham bor. Narsalarni sotib olib, o'yinlarni ham o'ynasa bo'ladi. Videoni oxirida ko'rsatamiz, qanaqa o'yin o'ynaganimizni. Bu yerda mana Samsung Pay, mana shunaqa narsalar. Mana chiqib ketish uchun mana shu knopka. Mana shunaqa, mana puls o'lchaydigan anaqasi datchigi mana shu yerda. Hozir endi zaryadga qo'yamiz. Qani ketdik. Do'stlar, bu soatimizni zaryadga qilishga faqat mana shu narsa kerak. Mana qo'yamiz. Magnit o'zi mana ko'rayotganingizdek. Tushib ketmaydi mana. Yana sim kerak. Simni mana shu yerga tiqamiz. Hozir do'stlar, tiqdik zaryadkaga 14% ko'rsatyapti. Mana shu simni zaryadga olyapti. 14%. Mana 2 soat 10 minut zaryadga bo'ladi deyapti. Mana zaryadga olyapti. Bu zaryadga olib turguncha
Biz bu soatda funksiyalarni ko'rib chiqamiz. Qani, ketdik. Do'stlar, sizlarga mana shu ismi soatimiz yoqdi degan umiddamiz. Yoqgan bo'lsa like bosinglar va bizning kanalimizni rivojlanishiga yordam beringlar. Albatta, podpisatsiya qilinglar. Hammaga xayr, o'z fikringizni kommentariyada qoldiringlar.